Qadirdon opangiz Feruza opani nomlaridan keldik. Feruza opa bizga shunaqa siz haqingizda bir chiroyli gaplar gapirdi. Iloyim nima deydi, sizni ham farzandingiz o'ziga o'xshagan bir insonni qadrlaydigan ota-onam deydigan farzand bo'lsin iloyim. Bugungi qo'shiqlarimiz hammasi sizlar uchun, sizni farzandingizga ham o'g'lingizga Feruza opani nomlaridan arzimagan sovg'amiz bor. Feruza opani nomlaridan albatta. Arzimagan bo'lsa ham qabul qilasiz. Barcha tanlarga taklif qilamiz. Feruza opamizning nomlaridan to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Rahmat hammaga.